Hozir bittasini operatsiya qilib olib chiqish yoki tushish bo'lsa qanaqa bo'ladi? Hozir lift ishlamaydigan bo'lsa, to'g'rimi? Ko'rdingizmi o'zingiz? Ey, mana. Mana ko'rib turibsizlar. Aynan hozir bu tasodif bo'lib qoldi, eng qizig'i. Lift ishlamayotganligi. Biz unaqa hech qanaqa bir uyushtirilmadi bu narsa boshqa bo'lmadi. Nima deysiz? Nimaga? Nimaga? Suyunka qilganmisiz deb. Nimaga? Suyunka qilganmisiz deb. Nima suyunka qilaman siz o'zimni o'zim? So'rayapman. Yo'q, suyunka qilganim yo'q. Nimaga? Qilsak nima bo'lardi aka? Hozir qilmayapmiz xo'p. O'zi yo'q qilish. O'zi yo'q qilish. Ketdik. Ruxsatsiz qilish, suyunka qilish haqqingiz yo'q. Bo'ldi, ketdik. Mana keling. Ona olmoqni. Keling. Nima yo'qdingiz? Qoroni ruxsatsiz. Xo'p, hozir siz kim suyunka qildi? So'rayapman shuni. Noto'g'ri so'rayapsiz. Noto'g'ri so'rayapsiz. Biz hozir sizlar yordam bergani kelyapmiz-da, biz o'zimizni o'zimiz kelmayapmiz. Boravering, muammo yo'q bitta. Muammo yo'q. Muammo bo'lmaydi ham hech qachon. Biz o'zi sizlarni o'ylab kelyapmiz. Yana kameralaringizga so'radim. Agar sizlarni osiyam yuzlaringiz chiqarib qo'ymaymiz. Bizga asos kerak-da shuni ishlatish uchun. Yuzingizmi? Yuzi chiqsa chiqamiz, fuqaroning ruxsatisiz chiqarish haqqingiz yo'q aka. Siz qayerda jamoat joydamisiz? Uyga bormadimmi? Sutga beraverasiz. Sutga beraverasiz. Sutga beraverasiz bemalol, xo'p? Ichki ishlar ishlayapman. Ichki ishlar ishlayapman. Xo'p, yigit, siz mas'ul shaxsmisiz? Xizmat yo'qnomangizni ko'rsatib yuboring. Xizmat yo'qnomangizni ko'rsatib yuboring. Xizmat yo'qnomangizni ko'rsatib yuboring. Men xizmat 8-chi modda bo'yicha hurmatli ichki ishlar organi xodimi. Polisda xizmat turing. Iltimos. Yo, men olib chiqib ketdim. Iltimos, xo'p, yo, bo'ldi. Hurmatli ichki ishlar organi xodimi, bitta xizmat yo'qnomangizni ko'rsatib yuboring. 102 qiling. 102 qiling, tezda chiqib ketib keling. Qani bu? Mansabidan foydalanyapsiz, siz istimol qilyapsizmi? Nima mansabidan? Qatti yozib qo'ygansiz chiqarmasin deb. Qatti yozib qo'ygansiz. Qatti yozib qo'ygansiz syomka qilmasin deb. Ko'rsatib bering bizga. Qo'lingizni tegizmay, iltimos. Xolos, siz bilan urush niyatim yo'q. Bo'ldi, hamma yo'q, problema yo'q bo'ldi aka. Ketdi, yur. Qayerga yozib qo'ygansiz syomka qilmasin deb? Nima siz yo'ldan qo'yasiz? Men sizni yo'ldan qo'yganim yo'q. Videoni ol, sen ham videoga ol. Men birovni yo'ldan qo'yganim yo'q. Bu yoq menga murojaat qilyapti. Yo'ldan qo'yasiz. Qo'lingizni tegizmang menga. Bo'lmaydi. Bu tashqari yetib olingmi? Sizdan boshqalar ham. Qoching. Qoching. Qoching yo'ldan. Yo'ldan qoching. Biz kasalni olib ketayotgan hozir xalaqit beryapsiz bizga. Video ham turibdi. Xalaqit degan bu. Xalaqit degan bu bola. Chiqishni eshitib turdi. Ichki ishlar organi xodimini guvohnomasini ko'rsatib yuborsin. Olmadingizmi deb so'rayapti xolos. Nima haqqi bor? Yo'q, biz bizdan so'ramay olib qo'ydingiz. Agar siz so'rab ko'rmadingiz. Be, jamoat joyi ber. Xizmat vaqti bo'lsa keyin. Be, jamoat joyi ber. Nimaga bo'lsa ichki ishlar xodimiman deyapsiz. Ichki ishlar xodimi, suv iste'mol qilyapsiz mansabingizni. Qumni bilyapman. Siz videoga olib qo'yasiz. Qani, huquqingizni bilarkansiz. 81, 82 bo'lgan bo'lasiz. Siz jamoat joyidasiz. Mana men chiqaraman. Xatni yozib qo'ygan. Yo'q, bizga hech qanaqa muammo kerak emas, ketdik. Sutga berolasizlar, bemalol. Yo'q, bizga sutdan kerak emas, muammo ham kerak emas. Muammoni sizlar qilyapsizlar, biz emas. Murojaat sizlar qilyapsizlar, biz qilmadik murojaat. Biz qilmayapmiz, uka, kechiring. Aynan shu o'g'lingiz murojaat qildi. Men kechirim so'rayman o'g'lim uchun. Yo'q, yo'q, onaxon bo'ldi, ishingizni bitiravering. Yo'q. Hoch, qo'ying, ishingizni bitiravering, onaxon bemalol. Siz ichki ishlar organi, ichki ishlar organi xodimi bo'lsangiz, nima formada bo'lmasangiz, nima gapiryapsiz, ichki ishlar organi xodimiman deb. Siz nima suv iste'mol qilyapsizmi? Siz suv iste'mol qilyapsizmi mansabingizni? Mansabingiz suv iste'mol qilyapsizmi? Men ichki ishlar organi xodimiman deyapsiz-da, to'g'rimi? To'g'ri. Men xizmat faoliyatida emasman. Bo'lmasa nima ichki ishlar xodimiman deyapsiz? Xizmatimni bajarish. Nima xodimman deyapsiz? Xizmat bilmasda emasman. U nimaga xodimman deyapsiz? Xizmatda bo'lmasangiz. Xizmatda bo'lmasangiz nimaga xodimman deyapsiz? Men so'raganim yo'q. Nimaga so'ramasam biz rasmiy. Men so'ramayman. Nimaga? Be, jamoat joyi ber. Jamoat joyi bo'lsa meni telefonga meni ruxsatingizni olasiz. Sizga beraverasiz. Men xodimman deydi. Xodim fuqaroni himoya qiladigan bo'ladi. Xo'pmi? Gapirmang. Xodim fuqaroni himoya qiladi. Himoya qilyapman. Qaysi fuqaroni himoya qilyapsiz? Bitta fuqaroni himoya qil, ikkinchi odamni kamsitasizmi? Menga nima deyapsiz? Nima haqqingiz bor? Qoching yo'lni. Seni gapirib turish uchun gapga solyapti. Telefonni yopib oladi. Gapirib tursin. Asman, bo'ldi. Gaplashamiz. Qandosh bo'lsangiz ham o'tib ketsin. Bizga hech kim qandosh emas. O'tkazib olamansan mashinani. Biz sizlarga o'xshab birovlarni nima qilib turibsiz? Tuhmat qilib qo'yapsiz-da tarmoqda.
Tuhmat qilib qo'yapsiz. Jamoat joyi bu. Jamoat joyi. Nimani gaplashasiz? Ichki ishlar organi xodimi? Bu ko'ring ijtimoiy, ay kiring, anti korrupsiya kiring ko'rasiz. Kirsangiz ko'rib olasiz. Antikorrupsiya.